Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATHUZ kanaldasiz, sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsingizda rasmda обработка qilishni o'rganamiz, ya'ni rang berishni o'rganamiz. Undan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz yoki qaysidir mavzuda video kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Bo'lsam darsimizni boshlaymiz. Qaysi rasmga rang bermoqchi bo'lsak, o'sha rasm belgilaymizda, undan oldin bitta kopiya ko'chirib qo'yamiz har ehtimolga qarshi. Keyingi rasm belgilaymiz va kopiyasini o'chirib turamiz. Bizga kerak emas hozircha. Filtr bo'limiga o'tasiz, yuqoriga qaraydigan bo'lsak, bu yerda filtr bo'limi bor. Filtrni ustiga bir marta bosamiz, kamera raw filtr tanlaymiz. Uni tanlaganingizdan keyin quyidagicha oyna hosil bo'ladi. Bu yerda e'tiboringizni qaratasiz. Rasmni bu yerda xohlagan ko'rinishda keltirsak bo'ladi ushbu sozlamalardan. Birinchisini tanlaymizda. Misol uchun rasm ko'k rang ko'proq bo'lsa sarg'aytirishingiz mumkin yoki bo'lmasam ko'kartirishingiz mumkin. Rasm holatiga qarab buni o'zgartirsangiz bo'ladi. И bu yerdan yorug'lik ko'paytirsa bo'ladi, и kontrast bersa bo'ladi yoki bo'lmasam o'ziga keraklicha ishlatasiz. Ulardan ozgina shadow beramiz, yorug' qo'shamiz, black. Keyingisi mayaqlik bersangiz bo'ladi, ya'ni rasmga tiniq bo'ladigan bo'lsa ozgina xiralashtirsa bo'ladi bu yerdan. Mayaqlik. Bundan ham ko'p ishlatishingiz rasm sifatini buzib qo'yishi mumkin, shuning uchun bundan ham ko'p ishlatmaymiz. Keyingisi bu yerdan ozgina rang qo'shamiz va keyingi sozlamasiga o'tamiz. Bu yerda ko'rib turibsizki, 3ta yo'nalish mavjud. Bu yerdan 1 2 3 4 5 6 7 8 xil rangni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Rasmda mana shulardan qaysi rang ishtirok etgan bo'lsa, o'sha rangni o'zgartirsangiz bo'ladi. Misol uchun qizil rang ishtirok etgan bo'lsa, agar qizil rangni o'zgartiradigan bo'lsak, faqatgina uning mana sochi qizil rangda ekan, faqatgina sochi o'zgaryapti, ko'rib turganingizdek. Yoki bo'lmasam yashil rang ishtirok etgan uchun biz yashil rangni o'zgartirsa bo'ladi mana bunday ko'rinishda. O'zingiz keraklicha foydalanasiz bundan. И bunga rang bersak bo'ladi mana bunday holatda. Ozgina rang beramiz. Keyingisi yorug'lik, ya'ni rasmga qaysi rang ishtirok etgan bo'lsa yark qilishingiz mumkin yoki bo'lmasa salgina yorug'lik nimasini tushirishingiz mumkin bo'ladi. Bundan ham ko'p foydalanmaymiz. OK tugmasini bosamiz, rasm holati o'zgarishini ko'rishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa keyingisi yana filtrga kiramiz, yana qaytadan o'sha rasm belgilaymiz, filtrga kiramiz, yana kamera raw filtr. Bu yerda yana o'sha nastroykalarni o'zgartiramiz. Misol uchun yashil rang i sariq rangni ozgina nima qilamiz. Mana ko'rib turganingizdek, endi sariq rangni o'zgartirsa bo'ladi bu yerdan bemalol. Mana shunday holatda o'zingiz ham foydalansangiz bo'ladi. Bizda hozir rasmda ko'k rang yo'q, shuning uchun ko'k rang bizga bilinmaydi ishlatganimiz bilan baribir. OK tugmasini bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek, ajoyib bir обработка bo'ldi. Endi uni yuzlarni o'chirib chiqishimiz kerak bo'ladi ma'lum bir miqdorda. Ozgina kichikimizni instrument kattalashtiramiz, yuzini o'chiramiz. Misol uchun mana shu holatda kopiya qilgan rasmimizni yoqib qo'yamiz, bizga bilinmaydi. Bemalol ishlatsak bo'ladi mana shunday. Rang ko'payib ketgan joylarini o'chirib chiqasiz. Mana ko'rib turganingizdek, quloq qismini ham o'chiramiz. Rasm ozgina ko'p ishlatilgan bu yerda ham. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek ajoyib rasm hosil bo'ldi. Endi bunga bitta yangi sloy ishlatamiz va selective colordan foydalanamiz. Bu yerda qora rang bor, qora rangni ozgina black tushiramiz. Endi sol uchun sariq rangni o'zgartirsak bo'ladi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek ajoyib обработка bo'ldi. Video yoqdi degan umiddaman.
agar video yoqqan bo'lsa videoga like bosib qo'yamiz, kanalimizga obuna bo'ling. Buncha bizda shular edi, sizlar bilan Shahzod, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.